shunga ko'ra din va davlat alohida alohida degan xulosaga keldi ular birinchisi diniy tabaqa degan tabaqa chiqarildi u allohni mutaxassisligi ekan uni hal qilish nima qilish kerak diniy tabaqadagilar nimani gapiradi nimani gapirmaydi u iklrus va rohboniylik nizomiga asoslandi iklarus degani ya'ni rijalud din deyiladi diniy shaxsiyatlar hozir o'zimizda ham buniyt eshitasizku işte mana diniy tabaqa vakillari deb gapiradi xuddiki din bir tabaqani ishi mullalarni ya'ni faqatgina din asli bizda unaqa emas diniy tabaqa degan gap yo'q bizda hamma din diniy kishi bo'ladi diniy tabaqa bo'ladi alohida bitta ajratib qo'yilmaydi bu diniy tabaqa bu dunyoviy tabaqa deb ana shuni kim chiqardi paulni maslahati bilan uni o'sha bosh qoshligida chiqaryapti ekleroz degani shu rejaliddin diniy tabaqa rohiblar va maizachilar ozoq qonunlar bo'ladi ularda ham mayli faqat u ham ahvoli shaxsiyga tegishli qonun bo'ladi ya'ni masalan nikoh taloq o'lim ahkomlari tug'ilish ahkomlari mayli bularni chiqaraversin diniy tabaqa vakillari ikkinchi tabaqa bo'ladi dunyoviy tabaqa vakillari bo'ladi bu kimni mutaxassisligi bu qaysarni mutaxassisligi ya'ni imperatorni va uni o'sha qonunchilik palatasining mutaxassisligi bo'ladi u u nimalarni o'z ichiga oladi deyishardi siyosiy tanzimni ya'ni tartibni iqtisodiy tartibni ijtimoiy tartibni davlatlararo aloqa va ommaviy hayot nizomlarini o'z ichiga olardi yani, konstitutsiya endi yani, bu dinga aralashmagan ko'rinishdagi konstitutsiya yani. biz mana shuni qasd qildik mana mana aytyapmiz aytyapmizdardaham bir yuz martalab aytdik shu narsani yo'qotish uchun bugun mana manau ana shu sekulyarlar tushunmagani yetmagandek ichimizdagilar ham tushunmayapti dinni konstitutsiyaga aralashtiradi aralashtiradimi konstitutsiyani dinga nima aloqasi bor ey nodon ana shu senga o'xshagan befarosatlarni deb shunday bo'lib qolgan o'zi ikkiga bo'linib qolgan bu odamlarni ichimizda qilayotgan bu ishi o'sha sekulyarizmni qilayotgan ishidan farqi yo'q o'zicha o'zi shariatni hakam qilish ollohni hukmi desa ham ular chunki ayni o'shalar tegirmoniga suv quyadi konstitutsiyani aralashtirma dinga deb ular ham shuni istaydi konstitutsiyani dinga aralashmasligini buni kim chiqargan ekan ana shu pavul chiqargan diniy rahnamo tarzida unga kim buyruq bergan deyapmiz ana shu olloh oyatda aytgan narsa tilka idan narsat axir bu adolatsiz taqsimku tor doirada olloh hukmron ekan keng doirada qaysar hukmron ekan ya'ni imperator chunki qaysarni vakolatlarini qarang siyosat iqtisod jamiyat davlatlararo aloqa nizom hayot shu degani aslida allohn hukmronligi faqat tahorat namoz ana yani shu oilaviy masalalar shularga gan hozir ham islom shunaqa qilib qo'yilmaganmi shunaqa qilib qo'yilgan islom hozir ham mana yani shu hozir biz bu darsni qilishimizdan asosiy maqsad ya'ni sekulyarizm yoki dunyoviylik islom mezonida degan yani dars qilyapmiz maqsad mana shuni tushuntirmoqchimiz qayerdan kirib keldi bunaqa yani narsa bizga mana shu g'arbni siyosati va dinidan kirib keldi bu degani demak qaysar ya'ni imperator allohga sherik ekanda nafaqat sherik balki undanda vakolati kattaroq ekan ya'ni ollohdan borliq ikkiga bo'lingan ekan ollohga tegishli qismi bor ekan va qaysarga tegishli qismi bor ekan ya'ni imperatorga endi qizig'i qarang ollohga tegishli qismiga qaysar aralasha olar ekanda qaysarga tegishlik qismiga olloh aralasha olmas ekan ya'ni masalan qaysar imperator o'sha oila kodekslariga birni nusq olgan xuddiki hozirgi podshohlar masalan to'rta xotin olishga burni nusqayaptiku valomat bo'lsang ham qilmayman deyapti demak ollohga degan joyiga ham hattoki tinch qo'ymaydi uni ham to'liq ollohga bermaydi o'shanga bir nusqib o'tiradi nikoh qanaqa qilish kerak nechta xotin olish kerak u qanaqa bo'ladi hammasini ular hal qiladi oila kodeksi degan kodeks ham yozib qo'ygan baribir endi olloh esa ularga tegishlik qismiga umuman aralashmasligi kerakkan siyosatga iqtisodga davlatlararo munosabatga va hokazo

ma'lum narsalarda ya'ni yuqorida aytilganday oila kodeksi boshqa hokazo va bu bo'lsa bizni sheriklarimizga deydi ya'ni haligi siyosatchilarimizga degani sheriklarimizdan maqsad shu bizga degani ya'ni endi olloh aytadiki ularga qarang sheriklariga bo'lgan narsalar ollohga yetmas ekanda ollohga bo'lgan narsalar sheriklariga yetar ekan ya'ni yuqorida aytganimizdek sheriklari ollohni vakolatiga aralashaaranda olloh ularni sherlarini vakolatiga aralashalmas ekan naqadar yomon hukm qilyaptilar bular deydi sa hozirgi islomni ular o'zlashtirayotganda e, ham yoki shu inkubatordan chiqarayotganda ham aynan shu narsani qasd qilmayaptimi ayni shuni has qilyapti olloh ularni vakolatiga aralashmasligi kerak lekin ular allohni allohga o'zlaricha bergan vakolatga aralashishi kerak o'shanga ham ya'ni saadeysiz ya qandayham yomon hukm qilyapsizlar endi kanisa bunday qilib ana shu darajada like, past nasibaga rozi bo'lishiga nima majbur qilgan uni kanisa ko'rib turibdiku katta vakolatni imperator egallab olyapti mana yevropa tarixi kitobining ya'ni o'rta asrlardagi yevropa tarixi degan kitob yozgan o'sha yevropalik tarixchi aytib beradi kanisa ana shu noqis huquqqa rozi bo'lishligiga ularni bir undagan narsa shuki birinchi tabaqadagi o'sha nasroniylar ular rum jamiyatida islohotga hech ham harakat qilmaganligi ya'ni ular haligi uh, kanisa o'sha paytdagi rohiblar ulamolari imperatorni yoniga yetib olishni o'zini ham katta bir orzu deb yurardiyu imperator iymonga kelib ularni e'tiqodi bo'yicha o'sha uh, ularga bir gapiga qarab o'tirganini o'zida ham katta narsa deyishganda endi jamiyatni isloh qilishni bo'lsa ular uni xayoliga ham keltirmagan shu ham o'zi bizga yetadi deb shunga ham rozi u misolni aytamizku masalan bir odam sizni ishlatib ishlatib pulingizni bermasa keyin e, masalan oyligingiz ming so'm bo'lsada yuz so'mini beraman bor yo'g'i desa ho'p o'shani ham bering endi mayli nima qilaman deb boriga ham endi shunga ham mayli deysizu ana shunga o'xshaganda bu lekin biz islomga nisbatan bunaqangi zillatni qabul qilmaymiz ha endi shunga ham mayli deb uni olamizda keyin davomini ham davom ettirishimiz kerak bo'ladi qolganini ham bering dedi ular bo'lsa konitsiy sohiblari jamiyatni isloh qilish ularni muammolariga aralashish masalasiga umuman ehtimom qilmasdi keyin ularda yana bir aqida bor edi dunyo insonni oxiratdan chalg'itadi degan bu aslida bir qarashda to'g'ri gap an qarang bizda islomda ham bor lekin qanaqa dunyo nazarda tulingan shaxsiy dunyo masalan men va siz hammamiz o'zimizcha pul topishga harakat qilib shu bilan oxirat esimizdan chiqib ketishi ana shu qoralangan to'g'rimi ular shu tushunchalarni injildan o'rganardida jamiyatni isloh qilishga aralashish ham masalan siyosiy mansablarga o'tirish shunga o'xshagan dunyoga berilish deb keyin zuhdga teskari bu narsalar işte, derdida ana shu uchun keyin o'zini odamlarini u narsalardan qaytarardi ular masalan hokim bo'lib siyosiy bo'lib jamiyatni isloh qilish ularni fikri bo'yicha dunyoviylik ekan bu zuhdga injil olib kelgan aqidaga teskari ekan ana shu ko'rinishda bugun sufizm chiqarilyapti endi sufizm mana shu narsaga targ'ib qiladi podshoh bo'lmaslik kerak umuman siyosat vakili bo'lmaslik kerak zuhdga ki targ'ib qilish kerak bu shaxsiy narsada bo'lsa yaxshi insonda lekin jamiyat tarzida u narsa bo'lishi kerakku kimdir musulmonlardan chiqib qilish kerak o'sha narsani yusuf aaysalom siyosiy katta bir vazir bo'lgan paytlarida nima zuhd qilmaganlarmi demak inson o'zini shaxsida zuhd qilishiga katta bir davlat amaldori bo'lishligi zid emas ekan umar ibn abdulaziz xilofat qilib ikki yil shuncha islohot qilgan paytda zohid bo'lmaganmi eng katta zohid ediku ana shuni tushunmadi nasroniylar inson jamiyat uchun dunyoga aralashishi zuhtiga teskari emas inson qachon zuhiga teskari ish qilyapti deyiladi shaxsi uchun qilsa bu narsalarni boylik obro' mansab uchun qilsa ular nima dedi bizga shu jannat bor endi faqat u uh, jannat diyoriga yetgunimizga qadar bizga dunyodan nasiba yo'q deb olardi bu, bu gapim qarang kalimatu haqdeyadi haqiqatdan odatda musulmon insonga jannat bor ungacha dunyo unga jahannam bo'ladi lekin bu degani dunyoni endi kofirlarga berib qo'yaver degani emas bilgandak qilib ular qonun chiqarsin degani emas mana shu jannatga eng haris odamlar mana qarang sahobalar abu bakr umar usmon ali roziyallohu anhular o'lgunicha podshoh bo'ldimi shu darajadaki usmon roziyallohu anhu mana u kishini boshini uzib ketishmaguncha taxtdan tushmadi bu nima shunchalik darajada dunyoparastlikmi yoki ali roziyallohu anhu ham mana moi roziyallohu anhu bilan urushsa urushdilarki havorijlar bilan ham urushsa urushdilarki taxtdan tushmadilar bu nima dunyoga yopishib olishmi nasroniylar ana shunaqa deb o'ylagandan dinidan ayrilgan va siyosatdan ham dinlarini ayrib qo'yishgan biz aytamizki bu hech qanaqangi dunyoviylik emas din odamlarni dini uchun dinsizlashmasligi uchun inson ana shu darajada taxtga yopishib olishligi o'rnida kerak ham kerak bo'lsa shuning uchun mana sahobalar o'lmaguncha tushmagan taxtdan ular aytardiki nasroniylar inson toridul janna ya'ni jannatdan quvg'in qilingan maxluq o'sha jannatga kirmaguncha dunyoda azobga mahkum shuning uchun ham biz baribir shu podshohlarni tagida qul bo'lib yurishga mahkummiz degan o'ziga o'zi ana shu taslimlikni berib qo'ygan bular shu joyi ham qarang inson aslida toridul jannat haqiqatdan jannatdan quvg'indi lekin nastoniylar bu gapni shunday aytadiki u tafqi la'nat bilan quvilgan deydi jannatdan biz unaqa demaymiz jannatdan quvilganmiz to'g'ri odam alayhissalomni zurriyoti bo'lib shu pushtidayoq ya'ni lekin tafqi la'nat tarzda quvilmaganmiz aksincha shu jannatga kirish uchun quvilganmiz ko'payib kirish uchun agar o'tiraverganimizda o'sha yerda tug'ilmasdik farqni ko'ryapsizmi mana shu narsalarni hatto e, bizda mana qarang o'zimizda filmlar tarzida ham shu yevropadan g'arbdan kelgan filmlarda tarqatishgan shu aqidani endi yani, hammamiz ko'rganmiz buni yashirishni hojati yo'q haligi jek va loya poyasi degan filmlar bo'ladi qarasangiz bir odam tepaga chiqib ketadi u yerdan bir narsani o'g'irlab tushadi g'ozni keyin shundan keyin uni avlodiga tafqi tushadi Ta, to o'shani tepaga olib chiqib qaytarib bermaguncha zuriyodda tavqilanad davom etaveradi ana shu aqida nima degani hozir mana shu aytilayotgan xristianlardagi aqida bu inson umuman dunyoga arlashmasliki kerak aks holda tavqilaatga uchraydi biz unaqa demaymiz tepadan hech narsani o'g'irlab tushmaganmiz to'g'ri odam alayhissalom xatolari sabab jannatdan chiqarildilar lekin ko'payib kirish uchun mana ularni gaplarini qarang aytishar ekan ta'allamu anna g'arrara lan talbas hatta tazul bilinglarki bu o'tkinchi dunyo ko'p o'tmaydi o'tib ketadi ha to'g'ri gap va masih yerga qaytadi hali yana bu ham to'g'ri gap qaytadilar iso alayhilom nima qilish kerak ekan shuning uchun ana shu yerda ajralamiz shu uchun deydi ular aralashma siyosatga masih yerga qaytib o'zi isloh qilmaguncha foydasi yo'q deydi agar bu davo bo'yicha turaversak qarang rasululloh kelmasliklari ki kerak edi ki masih alayhissaomdan keyin ha chunki masih keladi xulofi roshlinlar bo'lmasligi kerak edi ulardan keyin ummaviylar degan imperiya abbosiylar saljuqiylar usmoniylar voy yana hali kimlar chiqadi ollohu alam maslihisalom qaytguncha chiqadi birinchi o'rindaav maddiy ham bo'lmasligi kerak nimaga desa masih chiqadi bu uch ming yillar o'tib ketadi ehtimol unga qadar hali o'shangacha hop nima qiladi insoniyat qanday yashaydi qanday qilib odamlar dinni saqlab qoladi tog'utlarni oldida qizig'i yo'q ularga tafqillanikga uchragansan azoblansang o'shani jazosini tortyapsan deydi biz unaqa demaymiz nasih alayhissalom tushguncha ham musulmonlar yurini boshqaradi balki hadislarda shunga ishora bo'ldi o'zi masih alayhissalom mavjud xilofatga tushib keladi kayfa antum nazala ibn maryam minkum dedilar shuning uchun ham qanday bo'lar ekan a ibn maryam tushib kelsa ichlaringga imominglar o'zinglardan bo'lib turgan holinglarda ko'ryapsizmi farqini nasroniylikdan imomimiz bo'ladi bizni masih alayhissalomni kutib o'tirgan bo'lmaymiz mavjud xilofot bo'lib turadi shuning uchun ham iso alayhissalom ana shuni ko'rsatish uchun ham o'sha imomni oldiga tushib olmaydilar o'zing o't imomga deydilar antum badukum antumm deydilar ba'zilaring ba'zilaringga sizlar deb o'sha imomni o'zini o'tkazadilar o'sha nasoniylarga hammaga ko'rsatib qo'yish uchunki masih tushib boshqaradi deb qarab o'tirilmaydi endi bunaqangi ahmoqona aqida shiyalarga mahdiy ko'rinishda kirib qolgan nasroniylarda masih ko'rinishida bo'lsa mahdiy kilmaguncha hech narsa bo'lmayd o'tiraveradi ular o'sha keladi baribir isloh qiladi o'sha kilmasa foydasi yo'q holbuki mahdiyga saltanat tayyorlab olib boriladi u kelib saltanat qurib yurmaydi rasululloh sall layhiallam hadis shuni aytib qo'ydilar uyda o'tirgan joyida uni olib chiqib majburlab bayt berishadi deganlar demak iso alayhissalomga bo'ladimi mahdiyga bo'ladimi u bu kishidan avval odamlar siyosatni davlat muhitini tayyorlab olib boradi ular kelib uni faydo qilib bermaydi ular aytadiki dunya adlan va ya'ni masih tushadida dunyoni adolatga to'ldiradi zulm va javrga to'lgandek deydi ha to'g'ri ungacha ham lekin islohot qiladi inson ana bu aytyaptiki to'g'ri talil lekin komil haqiqat emas bu ya'ni yuqorida aytganimizdek shu uchun ular o'zicha islohotni yig'ishtirib qo'ydi lekin to'g'ri narsa emas baribir ham bu haq deb shuni aytiladi haq gap undan botil maqsadda foydalanishyapti kanisa bu davoga qo'shimcha yana ular injildagi ba'zi nususlarga ham suyangan ya'ni injilda deb davo qilingan bir oyatlari bor ularni o'zi dunyoni podshohga berish kerak dinni ollohga berish kerak degan gaplarni de qilishgan ular ham ana shu sabab bo'lgan nasroniylar siyosatga aralashmasligiga bu yerda hozir asosan ikkita qovul keltirar ekan birinchisi da mali li va degan gap qaysarni ishini qaysarga qo'y ollohni ishini ollohga qo'y degan shubha shunda mana din davlatdan yoki siyosatdan ajralyapti ikkinchisi iso alayhissalomni bir gaplari bor mening mamlakatim bu olamda emas narigi dunyoda deganlar yani ana shuni hujjat qilib olib nasoniylar siyosatdan voz kechgan